Nima bo'lganini va bundan qanchalik tashvishlanayotganingizni tushuntirib bera olasizmi? Ha, birinchi bo'limda jamoa sifatida yaxshi o'ynamadik. Biz butun jamoa bo'lib harakat qilmadik. O'yinchilar orasidagi masofa juda katta edi. Rejalashtirganimizdek pressing qila olmadik. Dastlabki 45 daqiqa biz uchun jiddiy saboq bo'ldi. Ba'zan aynan kerakli paytda shunday saboq olish foydali bo'ladi. Ehtimol bugun shunday kun edi. Ammo ikkinchi bo'lim ancha yaxshiroq o'tdi. Oldinda yana bir o'yin bor va biz oxirigacha kurashamiz. Bu xuddi 45 daqiqalik ikki bo'limdek. Agar har bir bo'limni 2-0 hisobida yuta olsak, maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Uyda muxlislarimizning qo'llab-quvvatlashi kerak. Keyin esa nima bo'lishini ko'ramiz. O'yinchilardan qanchalik ko'nglingiz qolgan? Siz tez-tez jamoa ilk daqiqalardanoq diqqatni jamlashi va faqat iste'dod hamda har safar kambek qilish qobiliyatiga suyanib qolmasligi kerakligini ta'kidlab kelgansiz. Jamoamdan ko'nglim qoldi deyish noto'g'ri bo'ladi. Yigitlarim bilan faxrlanaman. Balki bugun dastlabki 45 daqiqada emasdir, ammo butun mavsumga qarang. Qancha jarohatlar bo'ldi, qancha futbolchilar safdan chiqdi. Biz mavsum davomida doimiy ravishda moslashib, vaziyatdan chiqib kelyapmiz. Mag'lubiyat futbolning bir qismi, bugungisi esa og'ir bo'ldi. Ammo biz qaytamiz. Bu saboqni tan olishimiz va yanada kuchliroq bo'lishimiz kerak. Bugun Atletico futbolchilari iroda va golga chanqoqlik borasida ustunroq bo'lishdi. Men o'z jamoamdan ham aynan birinchi daqiqalardanoq shuni ko'rishni istayman. Jamoamiz yosh, ammo baribir hech qanday bahona yo'q. Bu Barselona bosh murabbiyi sifatidagi eng yomon kuningizmi? Eng yomon kun Interga qarshi o'yin edi. Bu yerda esa hali kambek qilish imkoniyati bor. Oson bo'lmaydi, ammo biz oxirigacha kurashamiz.